Sırdaryo issiqlik elektr stansiyasi korxonasida quvvati 1200-1500 kilovatt bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyasini qurish ishlari boshlandi. Ushbu inshoot ishga tushirilsa, yiliga 3 million kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqariladi hamda 900 ming kub metr tabiiy gaz tejaladi. 2 gektar maydonni egallaydigan hamda quvvati 1200-1500 kilovatt bo'lgan mazkur quyosh stansiyasini tayyor holda qurib, ishga tushirish maqsadida O'zbek Energotam aksiyadorlik jamiyati bilan shartnoma tuzilgan bo'lib, unga ko'ra qurilish uchun ajratilgan yer maydonini tayyorlash, qurilish, montaj va sozlash ishlarini bajarish ko'zda tutilgan. Muqobil energiya ishlab chiqarish bo'yicha katta loyiha ishi boshlangan. Bu 1200-1500 kilovatt soatlik quyosh elektrostansiyasini qurish montaj ishlari boshlangan. Hozir qurilish ishlaridan yer tekislash va o'sha metal konstruksiyalarni olib kelib tayyorgarlik ishlari boshlangan. Montaj ishlariga tayyorgarlik ketyapti. Hozirgi kunda bir guruh mutaxassislar tomonidan yer maydonini o'rganish hamda obyektni loyihalash ishlari boshlab yuborildi. Hamda quyosh panellari, metal konstruksiyalari o'rnatish uchun olib kelindi. Quyosh batareyalari, quyoshli suv isitgich uskunalar o'rnatildi. Bu bilan biz qariyb 2000 dan ortiq xonadonni 1 yillik tabiiy gazga bo'lgan iste'molini tejalishga erishiladi. O'z navbatda shu yilda oxirigacha bu loyihani yakunlanib, ishga tushirish rejalarimiz bor. Albatta, ushbu ishlardan ko'zlangan asosiy maqsad ham aslida tizimda energiya samaradorligiga erishish, yoqilg'i energetika resurslarini tejash va qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirish orqali mahsulot tan narxini yanada pasaytirishga erishishdan iboratdir.